Ya assalomu alaykum. Labo ishqibozlari. Xo'p, navbatdagi laboyimiz ham mana bitish arafasida. Bugungi ikkinchi kun. Akalarim, bugun ikkinchi kun. Xudo xohlasa, bugun перегородка larni yopib, o'tlarni подгонка sini qilib, hop, заготовка larimiz tayyor. Xudo xohlasa, buni ham ertaga peshingacha bitkazamiz. Akalarim, peshingacha bitadi, Xudo xohlasa. Egalari bilan спор ketib qolgan. 3 kunda ikkalasini chiqara olmaysan dedik. Biz chiqaramiz dedik. Chiqarsak, qanaqadir 1 million priz bor ekan. Xullas, shu prizni olish maqsad. Xullas, qo'llab-quvvatlab turinglar. Hop, do'sti birodarlarga, labo ishqibozlariga, labo yasaydigan bolalarga shu stories tashlab qo'ying, ulashib qo'ying, поделиться qilib qo'ying. Спор ketib qolgan, xullas, egalari bilan. 3 kunda bitkizsak, 1 million priz.